Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yana har doimgidek Mekurjon. Bugungi videomizda Qasos Koroli 5 treyleri chiqqan. Ikkinchi treyler, uni o'zbekcha dublyajı bor. O'shani ko'rib reaksiya qilamiz. Videoni boshlashdan oldin videoga bittadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Viktor doimo har qanday xonadagi eng aqlli bola bo'lgan. Dom qasrida o'tiribdi. Qadar. Mamanu Lokin kinosi aniq olamlar bo'ladigan joyga o'xshaygan. Har xil olamdan daraxt ushlab turadi, o'shanga. He used to be different. U o'zgacha edi. Qasosgarlar yengan anaqasi-yu. He used to be kind. Oldinlari u mehribon va g'amxo'r edi. And then Endi bo'lsa everything he u loved yaxshi Xo'sh, hozir. Hamma narsa mehribon va g'amxo'r edi. And then Endi bo'lsa Mana bu tarqalib ketgan posterdagi rasm. Mana shu yerda turadi. Posterga qarab. everything he loved. U yaxshi ko'rgan hamma narsani undan olib Ko'zi yashil ekan. Har kim yashil. Cho'ta Robert Downeyni o'zi ko'zi jigarrang, yuz qo'yilgan. Buni ham bilinib turibdi shekil. Mana yaxshiroq qarasa yuz qo'yilgani. qo'yishdi. I knew he was lost. Men uni o'zini yo'qotib qo'yganini bilar edim. Shu Shtorm nima edi ismi? Xullas, Shtorm aytib berayotgan bo'ladi bularga hammasiga o'sha Dumma o'tmishini qanaqa bunaqa yomon yo'lga yomon bo'lib qolgani o'shalarni gapirib berayotgan bo'ladi. Uni ham buni to'g'ri ham eshitib o'tirgan bo'ladi. Lekin uni butkul singanini That he was tasavvur ham qila olmas edim. O'sha olamlar portlab yo'q bo'lib ketayotgan, yo'q bo'lib ketibdi. Qaysidir olam. Victor, Viktor, did you do this? Buni sen qildingmi? Sue Storm o'sha unaqa gapiryapti, nima edi? Doktor Doomga. All of Bilan hammasini san qildingmi deb bu yerda keyin Victor, Viktor, did you do this? Buni sen qildingmi? All of you. Sizlar hammangiz. Magneto shakl anavi qarab qo'ygan. Amaki qarab qolibdi. Bor kutik, va video olma. Bor uxla uyga. Kir. Kir. Jim o'tir. Have lived. Steve ko'rishdi bu anaqasini. U qishda chiqqan treyler. Nima tizerdami, nima deydi? Xo'rlangan hayotlarni Stolen. Buni ham ko'rishdi, to'g'ri haqida chiqarilgan. Yashab keldinglar. But now you must. Endilikda Ko'rishdi. Vakandalikni ko'rishdi bu ularni hammasini qaytarib berishingiz kerak. Bu doktordan kiyimidan Steve bilan urushib yotdimi, bolta bilan urushib ketdi ani. Nima edi? Mjolnir, to'g'ri Mjolnir bilan. Ana bundan oldingi treylerda o'tib ko'rsanglar, uning videosini reaksiyasini chiqarganman. O'shani oxirida Stevega beruvdi. To'g'ri. Hozir ko'rsatam. Have lived. O'g'irlangan hayotlarni Stolen. Yashab keldinglar. But now you must. Endilikda ularni hammasini qaytarib berishingiz kerak. Hozir. Mana. Bolta. Sarkar. Talashishdi u bilan, shu bilan. Bilmadim. Qayt, qayt. Ularni hammasini qaytarib berishingiz kerak. Nega javob bermayapti? Buni sen qildingmi? O, bu joy bor edi treylerda. To'g'ri tushib kelishi yo'q edi. Ну, boltasini orqasidan ko'rsatdi, keyin anaqa do'ngga sakradi. I swear. Senga shuni qasam qilamanki, men seni do'zaxga ravona qilishimdan oldin mendan uni so'raysan. Bu gapi bormidi? Ну, gapi esimda yo'q, lekin mana shu sakradi. Deb ikkita barmog'ida bundoq jodugarlik jangiga o'xshab kengaytirish mana qiladi-yu. Nima edi ismi? Gojo. Xuddi shunaqa qilib to'xtatib qoladi. Voy, bu joyi yo'q edi lekin. Dum qanaqa kuchliligini mana shunaqa qilib ko'rsatishar ekan. Manimcha boshida ko'rsatishadi bularni. Chunki O'rgimchi odam treylerda ko'rsatilgan kichkina sahna ham boshida bo'ldi-yu. Ko'rganlar bo'lsa biladi buni. Do'zax men Lekin to'g'ri yomon uchirar sehr bilan. Dumma qobiliyatlarini ko'rsatishyapti. Nomli treylerda просто kuchini ko'rsatishadi. To'g'ri ushlab qo'ygan. Boltasini ushlab qo'ygan. Do'zax menga bu Mana shundan keyin otasidan kuchini so'ragani, otalar otasi bir mana shu urushgandan keyin. Bo'ysunur. Zero men qiyomatdurmen. Qiyomatman deydi. Inglizcha treylerda "I am Doom" derdi. Men uni ko'rganimda Короче, Robert Downey o'zini maqtashni yaxshi ko'radi. Birinchi kinosida ham temir odamman deb maqtangan. Oxirgi chiqqan kinosida ham qasoskorlar to'rtda ham, qasoskorlarning 4-qismida ham barmoq chertishdan oldin man temir odamman deb anaqa gapirgan. Endi bunda Doom bo'lib chiqyapti. Endi man Doomman deb maqtanyapti. 12 dekabr. 18 dekabr chiqadi. Voy, onasini ham 4 oy bor. 4 oyu 3 kun bor ekan. Oho. Bu video qilayotgan уже 3 oyu 28 kun, 25 kun qolgan bo'ladi video qo'yilganda. Kutamiz. 3 oy kuz o'tib ketar, maktab boshlagandan keyin tezroq. Imtihonlar bilan odam chalg'ib. Agar video shu joygacha ko'rib kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozir obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan Mehrjon bo'ldi.